Assalomu alaykum, Shovshov kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Ajoyib yangiligimiz bo'lsalar, Sankt-Peterburg shahrini Toshkent va Urganchdan qo'shimcha aviareyslar yo'lga qo'yildi. Yo'lovchilar orasida talab ortishi munosabati bilan Uzbekistan Airways Toshkent, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg Toshkent va Urganch Sankt-Peterburg Sankt-Peterburg Urganch yo'nalishlari bo'yicha qo'shimcha aviaqatnovlarni yo'lga qo'ydi. Toshkent Sankt-Peterburg yo'nalishi 2022-yilning 16 va 23 mart kunlari amalga oshiriladi. Qo'shimcha reyslari Urganch Sankt-Peterburg yo'nalishi bo'yicha 17, 20 va 23 mart kunlari amalga oshiriladi. Bu haqda Uzbekistan Airways o'z saytida rasmiy bayonot chiqardi. Biz shuni sizlarga ilinishda lozim deb topdik. Chunki direktorimizda Telegramda ko'p savollar yoki bo'lmasam kommentariya orqali har xil savollar yo'llab turdilar shu imimni Sankt-Peterburg yo'nalishi bo'yicha. Nechta yangiliklar va shu odorsizni videolarni chiqaring degan murojaatlar bo'ldi. Shuning uchun iloji boricha tezroq chiqarishga harakat qildik shu videoni. E'tiborlar uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoga like bosish yoddan chiqmasin, yoki bo'lmasa dislike. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ymagan bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yishni maslahat beraman, chunki biletdagi shu avia chiptalar narxlarida yoki bo'lmasa shu reyslar bilan bog'liq har xil yangiliklar bilan bo'lishib turamiz sizlar bilan. Undan tashqari Telegram va Instagram profillarimizda hamda Telegram kanalimizda gündelik narxlarni joylab qo'yamiz. Bemalol murojaat etishlaringiz mumkin. Yoki bo'lmasam Telegram nomerimiz shu video opisaniyasida tegib yozib turadi. Kirib, bemalol podpiska bo'lsangizlar bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Ko'rishguncha.